Assalomu alaykum. Bizni sog'ingan va biz sog'ingan muxlislarimiz. Assalomu alaykum. Dovchalar ko'rsatuvi qachon boshlanar ekandir? Ertalabdan ekran qarshisiga yaxshilab joylashmagan bolajonlar va bizning tengdoshlarimiz. Siz kutgan dovchalar ko'rsatuvi yana efirda. Bugun sizlar uchun eng kulgili va qiziqarli voqealarni tayyorlab qo'yganmiz. Agarda siz bularni ko'rmoqchi bo'lsangiz, ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling va bizni tomosha qiling. Landi-landi, dovchalar ko'rsatuvi boshlandi! Abdushukurova, qani turingchi? Sizga savol. Vatan. Ha? Vatan bu nima? Vatan bu gullar, bog'lar, dalalar. Yo'q. O'tiring. Abdushukurova, vatan bu sizning onangiz. Tushunyapsizmi? Vatan bu sizning onangiz. Rahmanova, qanoningizdan turingchi. Sizga ham xuddi shu savol. Vatan bu nima? Vatan bu Dilnurning onasi. Ha. 2000 so'm bering. 2000 so'm? Ha. Nima qilasan 2000 so'mni? U ana yerda o'tirgan bu jonga beraman. Bu jonga? Ha. Barakalla. O'zimning mehribon, aqlli o'g'lim. Beraman 2000 so'mni. Mana. Qani bu jon o'g'lim, qayerda o'tiribdi? Ana, muzqaymoq sotib o'tiribdilar. Yur, maktab kech qolamiz. Bilmadim. Angelina, sen nimaga tushlikka chiqmading? Menga mumkin emas. Menda dieta. O'zingchi? Menda ham dieta. Dietamning nomi Malika va uch nohot deb ataladi. Bitta nohot ertalabki nonushta uchun, yana bitta nohot tushlik uchun. To'ydim. Yana bitta nohot esa kechki ovqat uchun. Buni asrab qo'yamiz. Hali shunaqami? Mening dietamning nomi esa qizil qalpoqcha deb ataladi. Bitta savat bulochka nonushta uchun, yana bitta savat bulochka tushlik uchun. Yana bitta savat bulochka kechki ovqat uchun. Uni asrab qo'yamiz. Isammi? Yo'q, menda dieta. Menda ham dieta.
told you what to chase. Told you how to run the race. Every move was on the page. But I didn't like their way. Narzikulov. Hostos. Turuningden. Uyge vazifelerinde. Yine on en başarı bir değil mi? Nımakla ya Hristos. Dadamın vaktleri yok da. Kaleysa. Kaleysa. Bugün aylanışka hayvanat bog'iga boramiz mi? Ha, boramiz. O'zimiz bilan Gulchehrani ham olib olaylik. Nega? U hayvonlar haqida qiziqarli ma'lumotlar Rossiya ham ko'p bilardi-da. Aylanishimiz qiziqarli bo'lardi. Mayli, zo'r bo'lardi. To'g'ri kuya, lekin uning dadasi sal jahldorroq-da. O'g'il bolalar qo'ng'iroq qiladiganini bilib qolsa, jahli chiqishi mumkin. Unda qiz bola ovozida telefon qilib ko'raylik. Yaxshi g'oya. Repetitsiya qilamiz. Ha, bo'lmasa men birinchi. Alo, Gulchehra telefonga mumkinmi? Men uni tanimayman. Hay davot. Menda o'xshamadi. Sen harakat qilib ko'r. Mana, mana, xos. Alo, assalomu alaykum. Men Gulchehraning sinfdoshi edim. Telefonga mumkinmi? Seniki menikidan ham battarroq. Bu ana yerda o'tirgan qizni ko'ryapsanmi? Ha. Yur, o'shandan iltimos qilib ko'ramiz. Ha, yur. Ketdik. O. Bir iltimosimiz bor edi. Hozir biz senga bir raqamga qo'ng'iroq qilib beramiz. Seninga Gulchehrani telefonga mumkinmi deysan? Bo'ldi. Shu rozimisan? Yordam ber iltimos. Yes. Mana. Alo. Assalomu alaykum. Gulchehrani mumkinmi? İ, telefon çe. Kerimas, kaç. İ, pul mu? Kimiki? Endi bo'ldi meniki. 5 milli bu oldim. Menga ham yarimni bermaysanmi? Beraman. Mana. Yur narsa olamiz. Voy ahmoq. Bollar, menda shokolad bor. Menga ber, menga ber, menga ber, menga ber. O'yin o'ynaymiz. Qanaqa? Hozir kim yuzini eng qo'rqinchli qilsa, o'sha shokoladni yutib oladi. O'ynaymizmi? Ha, ha. Bo'lmasa boshlaymiz. 1, 2, 3, boshlandi. Stop! Ali gitti! Men hali o'ynaganim yo'q-ku. Mana. Mana shu maktabda men ham 20 yil oldin o'qiganman, o'g'lim. Ha, ustozim ham.
Sendeki ahmağı 20 yıl buldu kurmaganım gel. Dip, ay geller. Bar, maktabin gekir. Ha, akkençe. Nüme yana. Bugün min anlık beş bahalemen. Hayriyat ye. Bugünkü künnin yakşı haberleri yan bora genu. Kante kılı beş olasan oğlum. Ustozimiz eşi yozdirgandilar. Hoş. Men sınıfımdaki en alocu kızdan ko'chirib oldim. Barakalla. Hırt uzun bopsan. İnşanın mavzusu nimaydı? Mening tarjimoyi holim mavzusida. Ha. Planşeti çekemez iken. Mene. Telefon yem zor eken mi? Haa. Deligi ham. Zanı mahallada mas eken mi? Hullas. Reca şunday. Umut ne? Doğru. Doğut. Numa. Sura. Bor. Nima yana nima? Hamma savollarimizga to'g'ri javob bersa-chi? Qanday qilib? Sen uni joniga tegib bo'lding, meni ham jonimga tegding-ku. Sen unda hamma narsa so'rading, telefon, planshet, beli, pul, hamma narsa so'rading. Qanaqa bo'lar hozir mesela? Kechirasizlar. Bu yerda ovqatlanadigan joyni qayerdaligini bilmaysizlarmi? Hay, menga qara. O'z sen yechmay turding. Seni dastiga men buni bular urishib yotibman. Bor yo'qol. Matematika bu aniq fan. U aniqlik talab etadi. Misol uchun, Dovudjon, qani o'rningizdan turing-chi. Sizga savol. Chap cho'ntagingizda 1000 so'm turibdi. O'ng cho'ntagingizda esa 2000 so'm turibdi. Bu nimani bildiradi? Bu shuni bildiradiki, ustoz, men boshqa birovning shimini kiyib olibman. Ha. O'tiring. Juda aniq. Davom etamiz. Samir gibi soğuk etti. Bu şunu bildirerek iyi ustoz.
Men bosh. Voy, siyomga botdi, voy. Dovuçalar ko'rsatuvi o'z nihoyasiga yetib qopti-yu. Voy, mana dovuçalar ko'rsatuvi ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Agarda biz sizga sal bo'lsa ham kulgulashgan bo'lsak, biz bundan bahoyatda xursandmiz. Bizlarga yaqindan yordam bergan Sharq yulduzlari bolalar va o'smirlar teatr studiyasiga va Yashnobod tuman Barkamol avlod bolalar markaziga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Sizler bilan xayrlashmaymiz. Aksincha keyingi yakshanba soat 10:00 da va payshanba takroran 10:20 da Zo'r TV'da ko'rishguncha xayr. Kamera tayyor. 1 2 3 boshladik.